Nasaf alayın oyunu oyundan kegi murabbiylar fikri nasaf sotib olgan futbolchilar haqida batafsil ma'lumot. Bugun bo'lib o'tadigan Nabahor Al-Ittihod o'yinidan oldingi fikrlar Nabahorning Al-Ittihodga qarshi tarkibi. Nabahorda qaysi futbolchilar maydonga tusha olmaydi? Tezkor xabar: Neftchiga yana bir nigeriyalik legioner futbolchi keldi. Endi shu va boshqa yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Dasturimiz homiysi Linebet kompaniyasi. Kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promo kod joyiga Tezkor futbol so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Linebetda. Linebetga o'tish manzili kommentariyaga biriktirilgan. Osiyo Chempionlar Ligasi finalidan o'rin olgan Nasaf Alayn uchrashuvi 0-0 hisobida tugadi. O'yindan so'ng Ajdarlar bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev matbuot anjumanida ishtirok etdi. O'yin qiyin o'tdi, chunki jiddiy raqibga qarshi maydonga tushdik. Jamoa hujumda qanday harakat qilganini ko'rdingiz. Shu sababli ham asosan himoyaga e'tibor qaratib o'ynadik. Pressingda aktiv bo'lganimizda tez charchab qolishimiz mumkin edi. Natijada biz kutgandek bo'lmadi. Bu mavsumdagi ilk bahs va mazkur uchrashuv orqali yigitlarning tayyorgarligini ko'rib oldik. O'yinga har xil holatda yetib kelganimiz ham o'yinga ta'sir qildi. Sharof Muhiddinovni zaxiraga olinishi majburiy tarzda amalga oshirildimi? Yo'q, hujumga tezkorlik qo'shish uchun uni Nasrullayevga alishtirdim. Sherzod kam mashg'ulotlar o'tkazgan bo'lsa ham uni maydonga tushirdim, ammo uning ko'p o'yinlar va mashg'ulotlarni o'tkazib yuborgani sezildi. Futbolchilarni nechanchi daqiqaga kelib charchaganini sezdingiz. O'yinchilarni uchrashuvga qanchalik tayyorligini biz bilmaymiz. Bugungi tarkibni futbolchilarim jismoniy holati raqibning hujumkor o'yinidan kelib chiqib tanlangan edi. Qaysidir ma'noda yigitlar yaxshi harakat qilishdi. Ammo hujumda ozgina paraparchiliklar kuzatildi. Shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, Bobur va Oybek bir hafta oldin tarkibga kelib qo'shildi. Chakadzening zaxiraga olinishi haqida. Uning imkoniyatlarini yaxshi bilamiz. Hujumlarni yakunlashda, so'nggi pasni berishda va ayrim holatlarda pozitsiyasini yo'qotib qo'ygani ham sabab bo'ldi. Sizningcha Nasaf mehmonda yaxshi o'ynagan jamoami yoki uydami? O'tgan yildagi uchrashuvlar ko'rsatdiki, mehmonda ham yaxshi o'ynay olamiz. Agarda Nasrullayev bugungi bahsga 100% tayyor bo'lganida, o'zimizning taktikada harakat qilgan bo'lardik. Javob to'qnashuvida mana shunday muammolar bo'lmasa, maksimal o'yinimizni namoyish qilishga harakat qilamiz. Mavsumdagi ilk o'yin buni hisobga olgan holda bugungi bahsdan qoniqish hosil qildingizmi? Osiyo Chempionlar Ligasida arzon jamoaning o'zi yo'q. Shuning uchun har bir uchrashuvga jiddiy e'tibor qaratish kerak. Bugungi raqiblar ham osonlikcha mag'lub bo'lmaydi. Klubning ko'plab futbolchilari Osiyo Kubogida harakat qildi. Menimcha hozirgi natija yomon emas. E'tibor qiladigan bo'lsangiz, terma jamoaga chaqirilgan futbolchilarimiz ham ko'p o'yin amaliyotiga ega bo'lmadi. Abduxoliqov deyarli 2 oydan beri maydonga tushgani yo'q, dedi Berdiyev. O'yinda tan olish kerak, Alayn jamoasi sal bo'lsa ham ustunlik qildi. Bugungi o'yinda Nasafning o'ng qanot himoyasi zaifroq o'ynadi. Asosiy hujumlar ham shu qanotdan ko'proq uyushtirildi. Hujumchilar hali ozgina bir-birlarini tushunishga vaqt kerak ekan. Umid qilamizki, javob o'yiniga qadar Ro'ziqul Berdiyev bu muammolarni hal qiladi. Hujumda Bobur Abduxoliqov o'sha vaziyatda gol kiritganida bugun o'yin kartinasi butunlay boshqacha bo'lar edi. Himoyadagi xatoliklar sal qolsa qimmatga tushar edi. Yaxshi hamki metindek darvozabonimiz Abduvoq Ne'matov bor. Javob o'yiniga qadar xatolar ustida ishlamasak qiyin bo'ladi. Sariq kartochkalarga keladigan bo'lsak, menga bir narsa qiziq tuyuldi. Keyingi bosqichda Al-Nasr raqib bo'lishi mumkin. Maqsad keyingi turda diskvalifikatsiyalarni ko'paytirishmi? Maqsad arab klublarini xuddi Qatar singari chempion qilishmi? Futbolda mayda detallar ham o'yinga ta'sir qiladi. Agar javob o'yinida shunaqa sariq kartochkalar ko'paysa, demak maqsad shu. Eslatib o'tamiz, javob o'yini 21 fevral kuni soat 21:00 da start oladi. Xo'sh, qadrli muxlis, o'yin haqida sizning fikringiz qanday? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmang. Neftchi tarkibiga nigeriyalik forward ko'rikda bo'lishi kutilmoqda. Nigeriyalik forward viza masalasida muammolar sababli jamoaga yetib kelishda muammolar bor. Shu sababli Toshkentga keladi va shartnoma imzolashni rejalashtirmoqda. Forward Toshkentga keladi va jamoa bilan shartnoma imzolashi kutilmoqda. Viloyatning bosh jamoasi Nabahor Al-Ittihodga qarshi Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak finalining
İlk uchrashuvda maydonga tushadi. Uchrashuv soat 19:00 da start oladi. O'yinni yaponiyalik hakamlar boshqaradi. O'yindan oldin matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda Samuel Babayan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Osiyo Chempionlar Ligasidagi har bir o'yin, ayniqsa play-off bosqichiga chiqqanimiz Navbahor klubi tarixi uchun yangi davr bo'laveradi. 2023 yilda viloyat rahbariyati, murabbiylar shtabi va futbolchilar katta mehnat qilishdi va Osiyo Chempionlar Ligasida guruhdan chiqdi. Bir yil avval Osiyoning eng kuchli klublari va dunyo yulduzlari Namanganga kelishini orzu qilgan edik. Biz bunga erishdik, ammo bu endi tarix. Ertaga biz butun O'zbekiston sharafini himoya qilamiz. Menimcha xalqimiz Navbahorga muxlislik qiladi. Ertaga kuchli ijrochilarga qarshi juda tartibli o'yin, juda kuchli ishtiyoq va albatta muxlislar yordami zarur bo'ladi, dedi Samuel Babayan. Matbuot anjumanida Al Ittihod murabbiyi Marcelo Gallardo ham ishtirok etib, o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Ertangi uchrashuv qiziq kechadi degan umiddaman. Yaxshi tayyorgarliklar ko'rdik. Biz jamoani yangilamoqdamiz. Ushbu musobaqada imkon qadar uzoqroq ishtirok etamiz. Ertaga kuchli raqibga qarshi maydonga chiqamiz, ammo shunga qaramay g'alaba qozonish maqsadimiz. Benzema yakka tartibda shug'ullanmoqda. Bu murabbiylar shtabining qarori. Keyingi haftada uni jamoaga qo'shishni reja qilmoqdamiz, dedi Al Ittihod murabbiyi. Eslatib o'tamiz, bugun Navbahor ko'k libosda, Al Ittihod esa oq rangli liboslarda harakat qiladi. Al Ittihodga qarshi qaysi futbolchilar yordam bera olmaydi? Ibrohim Yo'ldoshev jarohati bois Navbahor Al Ittihod o'yinini o'tkazib yuboradi. Azim Ahmedov esa guruh bosqichida sariq kartochkalari ko'pligi uchun bugungi o'yinga tusha olmaydi. Bugungi o'yinda Navbahor klubi Al Ittihod klubiga munosib qarshilik qilib g'alaba qozonishni tilab qolamiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.